Mənim ismim Alisha, hazırda 20 yaşdaman. Toshkent viloyati Quyichiq tumanida istiqomat qilaman. Oilaliman. Hazırda baxtli oilalardan birimiz. Hozirda uy bekasiman. Qiziqishlarim juda ham ko'p. Ulardan tikuvchilikka, pishiriqqa qiziqaman va sport turiga ham. Men sportning basketbol turiga qiziqaman va shu yo'nalishdagi to'garakka 2 yil qatnashganman. Bundan tashqari, bugungi kunda talabaman. Toshkent Management Communication Institute'ning 2-chi kursida o'qiyman. U yerni bitirib, keyinchalik o'qituvchilik lavozimida ishlayman. Ko'rsatuvga qatnashishimdan maqsad o'zimni sinab ko'rish. Kelajakdagi maqsadlarimdan biri repetitorlik kursini ochish. O'quvchilar uchun tayyorlov kurslarini ochmoqchiman. Yuzinchi mavsum 3-chi kun. Ijodiy jamoamiz bilan 3-chi kunni tasvirga olish uchun Quyi Chirchiq qaydasan deya yo'lga otlandik. Alisha Xon mavsumning eng yosh qatnashchisi, lekin shunga qaramay ular albatta oshxonadagi vazifalarni uddalaydi degan umiddamiz. Ishtirokchimizga omad tilab, bozorlik sari ularni kuzatamiz. Ko'ramiz, bugungi kunni qay darajada bajaradi. Buni dastur davomida kuzatib, bilib olamiz. Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rsatuvining 100-chi mavsumi 3-chi ishtirokchisi Alishaman. Bugun qizlarni ajoyib taomlar bilan mehmon qilmoqchiman va shuning uchun bozorlik qilishga keldik va bozor qilishni boshladik. Biz avval 2 ta sabzav olamiz. Va 2 ta piyoz. Bitta yetar ekan. Shuni olib qo'yaylik. Va bu yoqdan ozgina bulg'or qalampirni olish kerak. Voy, nimaga ochilmaydi bular? Voy. Men oching tezroq. Men bilsam. Yurdik. Endi bu yoqqa. Va endi sirga bu tarafga. Mana bu yoqqa. Assalomu alaykum. Qarang, boy qiyma tayyor qilib ketuvdik-da, o'lchatib 200 grammida. Bitta ayol shotdi dedi. Taqriban. Aha. Rahmat. Arava ham arava ekan bor. Shakar, mashta olamiz. Un. Izvinite. Bu oxiridan bitta olamiz. Shunda mevalar ham olamiz. Mana bozorligimizni qilib oldik. Endi uyga borib qizlarimizni kutib olish uchun tayyorgarlik ko'ramiz. 16 daqiqada bozorligimni tugatdim. Bozorlik qilishda to'g'risi uncha qiynalmadim, lekin shu paytgacha hali bozorlik qilib ko'rmaganman.
Çünkü bizim uyda erkekler qilishadi bozorlikni, ayollar aralashtirishmaydi. Mana uyga ham kelib oldik. Endi qizlar kelguncha taomlarimni ham tayyorlab olaman. Birinchi ishimizni xamir qilishdan boshlaymiz. Buning uchun bizaga 400 gram un. Aziz tomoshabinlar, qo'llarimni yaxshilab yuvib oldim. Birinchi ishimizni xamir qilishdan boshlaymiz. Buning uchun bizaga nomakop suv, bitta tuxum kerak bo'ladi. Unning ustiga bitta tuxumni chaqib olamiz. Va azgina suv. Yaxshilab xamir qoramiz. Mana xamirni ham qorib oldim. Endi buni tindirish uchun bir chekiga olib qo'yaman. Endi xamir xasbimiz uchun guruchni qaynatib olamiz. Mana bir pelli guruchimizni yuvib oldim. Endi ustiga suv ozgina quyib, uni qaynatishga qo'yib qo'yamiz. Endi issiq yegulgimizga tayyorgarlikka boshlaymiz. Birinchi bo'lib bizga kartoshka kerak bo'ladi, 4 dona. Endi kartoshkalarimizni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Kartoshkalarimizni to'g'rab oldik. Endi o'simlik yog'ida qovurib olamiz. Endi yog'imiz qizuguncha bulg'or qalampirlarini to'r burchak shaklida to'g'rab olamiz. Alishaxon, nimaga harakat boshladingiz? Pizza uchun sosiskalarimizni tozalab olamiz. Mana pizza uchun sosiskalarimizni tozalab oldik. Endi buni parak-parak to'g'rab olamiz. Pizzamiz uchun sosiskalarni to'g'rab oldik. Endi esa navbat pishloqqa. Eriydigan pishloqni qirg'ichdan chiqazib olamiz. Pishlog'imizni ham qirg'ichdan chiqazib oldik. Endi qizib turgan yog'ga kartoshkalarimizni solamiz. Mana kartoshkalarimizni ham qovurib oldik. Endi esa bularni maxsus cho'pga bitta-bittadan siqlab olamiz. Qolganlarini ham shu tarzda tayyorlab olamiz. Mana kartoshkalarimizni siqlab ham oldik. Endi bularning ustiga pishloqlarni sepib chiqamiz. Mana pishloqlarni qo'yib oldim. Endi ustiga sosiskalarni terib olamiz. Endi esa zaytunlarni qo'yib olamiz. Endi esa bulg'or qalampirlarini ham qo'yib olamiz. Mana mini pizzalarimiz tayyor bo'ldi. Endi buni 180 gradusda 5-10 daqiqaga qo'yib olamiz va pishgandan so'ng qizlarni oldiga tortib qilamiz. Pizzani to'g'risi unchalik ko'nglim to'rmadi. Pizzani ozgina pishirishda shoshildim.
vaqt ham yetmay qoldi. Shu sababli ko'nglim to'lmadi. Pitsani oldin ko'p qilardim, lekin bunaqa shaklda emas. Ozgina noodatiy bo'lsin deb harakat qilgan edim. 80%. Endi esa salatimizni boshlaymiz. Buning uchun qaynatib olingan tuxumni sarig'ini oqidan ajratib olamiz va qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Endi tuxum sarig'ini qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Ana endi oqini ham qirg'ichdan chiqazib olamiz. Endi esa avvaldan qaynatib olingan tovuqni to'r burchak shaklida to'g'rab olamiz. Endi esa pishoqlarimizni ham maydalab to'g'rab olamiz, somoncha shaklida. Salatimiz uchun hamma kerakli bo'lgan masalliqlarni to'g'rab oldik. Endi esa laganni olamiz va uni o'rtasiga stakanni qo'yib, atroflariga tovuq go'shtini qo'yib chiqamiz. Va buni ustiga mayonez surib chiqamiz. Endi esa maydalangan tuxum sarig'ini sepib chiqamiz. Endi esa tuxum sarig'ini ustidan ham mayonezni surib chiqamiz. Endi esa buni ustidan tuxumni oqini sepib chiqamiz. Tuxumni oqini ustidan ham mayonezni surib chiqamiz. Maydalangan yong'oqni ham sepib chiqamiz. Endi esa maydalangan yong'oqlarimiz ustidan pishloqlarimizni sepib chiqamiz. Maydalangan pishloqlarimiz ustidan endi takroran tuxumni sarig'ini sepib chiqamiz. Endi maydalangan yong'oqlarni sepib chiqamiz. Endi esa mayonezlarimizni surib chiqamiz. Mana salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi qizlar kelguncha buni muzlatkichga solib qo'yaman. Kelishgandan so'ng oldilariga bezatib tortiq qilaman. Bu salatni ikkinchi marta tayyorlashim. Oxirgi marta yengilda tayyorlab ko'rgandim. Bundan keyin ham tez-tez tayyorlashga harakat qilib ko'raman. Salatdan ko'nglim to'ldi. Salatimizning mahsulotlari mana shu narsalardan asosan tayyorlanadi. Endi esa xamir xasibimiz uchun piyozlarimizni to'g'rab olamiz. To'r burchak shaklida to'g'rab olamiz. Piyozlarimizni maydalab to'g'rab oldik. Endi esa sousimizni qirg'ichdan maydalab o'tkazib olamiz. Mana sousimizni ham qirg'ichdan o'tkazib oldik. Endi buni piyoz bilan yog'da baravar qilib qovurib olamiz. Endi esa qovurilayotgan masalig'imizdagi 200 gram qiymani solib qovurishda davom etamiz. Endi esa bularni baravar yaxshilab aralashtirib olamiz. Tabga ko'ra tuz solamiz. Mana masalliqlarimizni qovurib oldik. Endi buni ustini yopib 10 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Ungacha xamir xasibimizni xamirini yoyishda davom etamiz. Endi esa xamirimizni bir tekisda yoyib olamiz.
Mana xamirimizni ham yoyib oldik. Endi esa bularni to'rtburchak shaklda kesib olamiz. Mana xamirlarimizni ham yoyib oldik. Endi qovurilgan qiymamizni qaynatilgan guruchimizga aralashtirib olamiz. Xamir xasiblarimizni mana shunday shaklda o'rab olamiz. Qolganlarni ham xuddi shu tarzda o'rab olamiz. Mana xamir xasiblarimizni ham o'rab oldik. Endi bularni birin-ketin listlarimizga joylab olamiz. Listimni ham avvaldan yog'lab oldim. Mana xamir xasiblarimizni ham listlarga taxlab oldik. Endi buni qaynab turgan suvga qo'yib, qizlarimiz kelgandan keyin tortib qilamiz. 40 daqiqa gazda turadi. Asosiy taomdan ko'nglim to'ldi. Tayyorlashda unchalik qiynalmadim. Chunki bu taomni uyda tez-tez tayyorlab turaman. Hamma jarayonlar yaxshi ketdi. Mana endi shirinligimizni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga 8 ta tuxum kerak bo'ladi. 8 ta tuxumimizni oqdan sarig'ini ajratib olamiz. Mana tuxumni oqidan sarig'ini ajratib oldik. Endi esa tuxum oqini mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Ana endi tuxum oqiga oz-ozdan shakar solib ko'pirtirishda davom etamiz. Mana tuxum oqini mikser yordamida ko'pirtirib oldik. Endi esa navbat tuxum sarig'iga. Tuxum sarig'ini mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Mikser qilayotganimizda tuxum sarig'iga 1 choy qoshiq vanilin solib olamiz. 2 choy qoshiq vanilin solib oldim. Endi mikser qilishda davom etamiz. Endi esa tuxum sarig'ini ko'pirtirib olgan tuxum oqiga aralashtirib solib olamiz. Va bularni aralashtirib olamiz. Ana endi oz-ozdan un solib yana aralashtirishni davom etamiz. Mana massamiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni avvaldan tayyor bo'lgan listimizga yoyib olamiz. Mana massamizni ham tayyorlab oldik. Endi esa buni 180 gradusda 20 daqiqaga pechimizga qo'yib pishirib olamiz. Endi esa kremimizni tayyorlaymiz. Buning uchun bizga smetana kerak bo'ladi, 250 gram. Idishimizga sovib olamiz. Smetanamizdan ustidan quyultirilgan sutimizni sovib olamiz. Endi esa mikser yordamida aralashtirib olamiz. Ana endi kakao solib yana aralashtirishda davom etamiz. 2 osh qoshiq kakao solib oldim. Endi mikser qilishda davom etaman. Ana endi mikser qilishda davom etamiz.
Mana kremim ham tayyor bo'ldi. Endi buni 5 daqiqaga muzlatgichga solib qo'yamiz. Biskvitim pishgandan so'ng uni ustiga surib chiqamiz. Ertak shirinligi o'zimga juda yoqdi. U jarayonda ham qiynalmadim. Uni ham uyda tez-tez tayyorlab turaman. Shirinligimdan ham ko'nglim to'ldi. Shuning bilan oshxonadagi ishlarimni tugatib oldim. Endi esa qizlarimni kutib olish uchun tayyorlanaman. Kamera qarshisida ishlash ozgina hayajon bosdi. Yana ozgina qo'rquv ham bo'ldi. Ulguramanmi, yo'qmi? Taomnomam yoqadimi qizlarga? Yo'qmi degan fikr, o'ylar xayolimdan o'tdi. Lekin hammasini ulgurishga, shirin tayyorlashga harakat qildim. Yaxshi kayfiyat hammamizga hamroh bo'lsin. Assalomu alaykum, sevimli telekanalning mehribon muxlislari. Olov pazanda reality shousi o'z vaqtida boshlandi va biz 100-chi mavsum va 3-chi ishtirokchining xonadonlarida mehmondamiz. Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat, yaxshi. Yaxshi keldinglarmi? Xudoga shukr. Kelishga qiynalmadinglarmi? Yo'q. Hammilarni uyli uzoq-uzoqa. Aytmang. Eng yaqin malika bo'ladi. Eng yaqin malika bo'ladi? Malika bo'ladi, xudo xolis. Kayfiyating yaxshi bo'lsa boshlaymiz bunda? Boshlaymiz. Charchab qolmadingmi aytgancha? Yo'q. Qiynab qo'ymadikmi? Yo'q. Charchatib qo'ymadikmi? Yo'q, charchamadim. Hammasi joyidami? Zo'r. Juda ham yaxshi. Boshlaymiz bunda. Keling go'zalim. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, xush vaqt bo'ling. Yaxshimisiz? Rahmat. Kelin poshsha? Yaxshi yetib keldinglar. Ay, do'stlar, so'ramay bizga yetmaydi, qo'y, yig'lavaraman hozir. Kayfiyatingiz qalay? A'lo darajada. Juda ham yaxshi. Taomlar necha soatdalar? Taomlarni 2 soatdan oshiq tayyorladik. Ya'ni, taomlarni 2 soatda 17 daqiqada tayyorladik. Juda ham yaxshi. Bozorlarga 2 daqiqamiz ketdi. 15 daqiqa. Nech pul sarfladik? 397 ming. 397 ming. Juda ham yaxshi. To'ta taomingiz tayyor. Yashang, kelin boshi. Choy bo'lmasiz yo'qsiz endi. Xo'p, choy bo'lmasiz. Sizga uzataman. Bular ham yangi kelin ekan. Siz ham yangi kelinmisiz? Sizlarda. Salat tayyorgarlik boshlaylik, xo'p? Salat. Boring. Qancha bo'ldi turmushga chiqqaningizga? 5 oy. 5 oy? Xo'pda. Bugun bir suhbatingizni olar ekanman-da. Shuning uchun yaqinroq sizni qo'ydim-da. Siz o'ylab ko'rdingizmi? O'ylab ko'rdim. Uyga borib azizlar, kechgacha o'ylabman-da. Ertaga borib ko'ndiraman, balkim ko'narlar deb. Ko'rsatuv oxirigacha, final kunigacha harakat qilmoqchiman. Men ham o'ylab ko'rdim, lekin o'yladingizmi? Nima bo'ldi, nima qarorga keldingiz? Yo'q, lekin yo'q deganda qoldim yana. Chunki bugungi yo'l meni rostdan charchatdi. Kecha charchamagandim. Shuni meni qanday birinchi qismda aytganingizda balkim qilib kelardim kecha bularga. Hali umidimni so'ndirmayman, lekin harakat qilaman final kunigacha. To'g'ri yo'l ozgina uzoqroq ekan, men ham qiynaldim kelayotganda. Lekin urush qurbonsiz bo'lmaydi. Sovg'a yerish oson emas. To'g'ri. Men ham kurashaman siz bilan. Uyga borib o'yladingiz, Mariyam shuncha etdi, butun xalq oldida iltimos qildi. Shunda ham yo'lib keldingizmi? Lekin siz aytib o'tdingiz-ku endi, sizdan oldingilar ko'ylak tikaman, somsa qilaman dedi, lekin qilib kelishmadi deb. Siz ham shunday qilib kelaman deb qilib kelmagandan ko'ra qilib kelmayman deb to'g'risini aytdim-da. To'g'ri, men u xarakteringizni hurmat qildim-ku, lekin baribir xopsiz bo'lardi-da. Yo'q, qarang, hozir agar men baqlava qilganimda edi, mazza qilib uxlamasdim. Bugun siz bilan qanday gaplashardim? Energiya kerak siz bilan gaplashish uchun. Bo'ldi deysiz, bo'ldi deysiz, axir yo'di deysiz, oxiri baribir. Qizlar, choydan olinglar. Saltimiz ham keldi. Keling go'zalim. Yaxshi o'tibsizlar. Rahmat. Qo'y, panizingizni men yordamlashaman sizga. Olinglar qizlar. Ustida yong'oqlari. Xo'sh, salatim nomi? O'zgacha salati. O'zgacha salati. Bu haftasi o'zgacha salat edi. Men azizlar shuni ko'p salat yeganimdan olib pozandada adashtirib yuboryapman. O'zgacha bir narsalar, o'zgacha bir narsalar. Xo'p, nimasi bilan o'zgacha? Bu o'zining nomi bilan taxlami bilan o'zgacha, ya'ni aralashtirilmasdan taxlab-taxlab solgan. Taxlab-taxlab solgansiz. Shunisi bilan o'zgacha. Aralashtirilmagan. Yeyotganda ham aralashtirmasdan yeylikmi? Yo'q, o'zining xohishiga qarab. Bo'ldi, tushundim. Xo'p, qizlar, yoqirmay ishtaha, olinglar. Sizga bo'lsa ikkinchi taom uchun ruxsat go'zalar. Olinglar.
Bugünüm qalay bo'pti. Tuzlari joyida, ko'rinishi ham chiroyli. Taxlama dedilarmi? Lekin bu yerda faqat tovuq go'sht ko'ryapman. Yana nimasidir bormi? Yong'oq bor, teri bor. Pishloq bormi? Bor. Tirka qilingan. Xo'p. Yaxshi salatlarim. Kamchilik bormi? Yo'q, kamchilik. Xo'p, bola yoqmishdi. Salat chiroyli. Mazasi ham yaxshi. Tuzlari joyida, unaqa sho'ram emas, pasam emas. Menga yoqdi. Bormi kamchilik? Yo'q, men ko'rmadim. Xo'p, bir ozot yemaganman, mazali yaxshi. Oling, yoqmishdi. Kelin poshi. Qadratli salat. Yaxshi chiqqan. Yoqdi salat. Bormi kamchilik? Yo'q, kamchilik ko'rmadim. Oling, yoqmishdi. Gapiring. Pishib berasizmi, baqalava? Hozir salatni aytib olay oldim. Xo'p. Bu salatga menimcha mayiz qo'yish kerak emas edi bunga. Nega endi? Chunki bu salat shirinlik emas-ku. Zaytun qo'yish kerak edi shekilli. Zaytun. Ha, zaytundan qo'yish kerak. Chunki bunga hozir qoraga hisoblanganlar, to'g'ri vit bersin deb qilganlar. Lekin bunga shirinlik, tuzli bilan shirinlikni aloqasi yo'q-da. Aylantirib, o'rgiltirib, shu olib borib, shu Turkiya mahsulotini tiqyapsiz, olib kelib, a? Yo'q. Yo'q, hozir mana to'g'ri keladimi? Shirin tuzli narsaga mayiz qo'yish kerakmi? Salatga mayiz. Bunda salatga olmalar qo'shiladi-ku. To'g'ri. Mayonezga, ya? Ha. Bizda juda yedigi ananasli salatlar bor, masalan. Aliyaga olmalar solinganlar. Keyin yong'oqni qilganlarda faqat tozalamagan ekanlar. Qani? Mana. Hozir 2 marta musor chiqdi ichidan. Do'stammi? Xarakteringiz yaxshi emas-da, opa. Ichim qoramas, lekin. Qizdan gapirmayman, yuzingizga aytaman. Shu har kechadan beri ko'ndiraman. Kalamizdan bir xilda, chunki. Xo'p, kelgan? Bir-bir bo'l. Xo'p. Ko'rsatuvni oxirigacha talashamizmi? Yo'q, talashmaymiz. Ya xolasiz talashamiz. Xo'p, salatni qolgani. Yong'oqim suri chiqdi dedingiz. Magiz o'rniga zaytun solish kerak dedingiz. Lekin bunga magiz solish kerak. Suramiz zaytunni chetga. Ha, men uchun shunday deb aytdim. Balkin bu salatga qo'yilishi mumkin. Men yemaganman bu salatni. Xo'p. Chunki tortda bo'lganimizda ham masalan nima ovqat bo'lsa ham birinchi men o'rtasini bo'lib ko'raman. Xo'p. Bo'lib ko'rganimda faqat unda mayonez ajraldi. Bitta har xil anaqangi ajabsandaga o'xshagan salat bu. Xo'p. Dedilar, lekin ajabsandaga dedganingizda boshqacha bo'lishi kerak-da, baribir ham. Qanaqa bo'lishi kerak? De. Mana ajralganda boshqa-boshqa narsalar chiqib kelish kerak-ku. Faqat hozir bu yerda mayonez, tovuq, sir. Mahsuloti kam demoqchi. Ha. Taxlamada mahsulot ko'proq bo'lishi kerak demoqchi. Ha. Ichida misomda ochganingizda narsalar chiqib kelish kerak emasmi? Darba chiqib keldi. Mendanmi? Mendan sovuzim ichidan yong'oq chiqib keldi. Bodring chiqdi. Ha, chekkasida men bu garoh ishlatdim. Ha, keyin bunday sochchasi bo'lib tursin, chiroyli qiz bo'lib turgandekda bunga yashil ukrop qo'ydim. Ustiga dubchasi bo'lgandek yong'oq qo'ydim keyin. Siz bilan to'g'risi aytaymi? Menga siz bilan suhbatlashish yoqdi. Rahmat. Rostdan. Aytganingizdek, men ichingizda kriz bor demadim. Ochiq so'zlaysiz. Siz bilan suhbatlashish yoqadi menga. Yoqdi, ya'ni. Xo'p, salatga bitta qarorga kelamiz. Salat yoqdi, yoqmadi? Menga yoqmadi. Sabab? Sababi chunki buni ichida boshqacha de, yana ham ko'proq mahsulot bo'lib, rost ajabsanda ismiga mos bo'lish kerak edi. To'xtay, to'xtay. Salat shu retseptdagi salat bu. Siz unga o'zgartirish kiritib, zaytun orasiga qo'shib bir narsalar qo'shib yormaysizmi? Mayli, ichida boshqa bo'lishi kerak edi balkim. Yo'q. Yo'q, uni qo'shishlari kerak edi. Nega endi qo'shishlari kerak? Retsept shu. Retsept shu. Unga qo'shmaymiz ham, olmaymiz ham. Shu retsept asosida tayyorlab olib kelibdilar. Tushunasizmi? Uyda o'zingiz tayyorlasangiz, xolingiz zaytun qo'shing, xolingiz olma qo'shing, xolingiz karchik qo'shing, u sizning xohishingiz. Bu ham to'g'ri. Shu salat shu holida tayyorlanadi. Shuning uchun yoki ta'miga va qabul qilmayman, ustiga zaytun qo'shishlari kerak edi, magiz qo'shishlari kerak emas edi. Deyishingiz mumkin. Men yeganda masalan mayonez. Unda qabul qilaman. Salatni retseptini o'zgartirib turib, tashab bir narsa salatni yasab tashab menga o'zalim. Shuning uchun menga haqiqiy javobingizni bering. Nimasi yoqmaganligini? Ichida faqatgina mahsulot menga kamligi yoqmadi, xolos. Qolgani? Qolgani yaxshi, faqat musor chiqqani menda chiqqani yoqmadi ki. Bo'ldi, endi qabul qildim. Qizlar yoqimli ishtaha. Asablarim deydi-ku azizlar. Kurashamiz. Lekin kurashaman. Orqaga chekinish yo'q. Navbat kechdi. O'zgacha salatni ichini faqat tagida tovuq terilgandiga, balki mayonezdan ko'p qo'yib yuborgan menga. Kelib qolgan balki mushtariliklar ichida. Ochganimda mayonez chiqib keldi. Shuning uchun ham yoqmadi.
Yeb ko'rmaganman. Uni aralashtirib yegan taqdirimizda ham mayonez ko'p. Salat olib kirilganda mazasi o'rtacha bo'ladi. Tuznamay, balkim shu retsept shunaqadir yong'oqli narsa menga yoqqani uchun, tovuq go'shtli salat menga yoqqani uchun bo'ladi. Salati. Salatlari yaxshi chiqqan, ko'rinishlari ham chiroyli olib kirildi. Mazasi yaxshi, kamchilik topmadim. Salat yaxshi chiqqan, oldin yeb ko'rmaganman. Bu birinchi yeb ko'rishim. Salat ta'mi yaxshi. Kamchiliklar yo'q. Salat tatib ko'rdim, menga yoqdi. Keling, go'zalim. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Qo'y, yordamlashar. Olinglar qizlar. Xo'p, go'zalim, taomimizning nomi? Noodatiy pitsa. Noodatiy pitsa. Nimasi bilan noodatiy? Bugun faqat noodatiy taomlar tayyorlayapsiz-da. Nimasi bilan noodatiy? Xamirsiz pitsa-da, sixga keltirilgan. Xamirsiz pitsa sixga keltirilgan. Xo'p. Qizlar, yoqimli ishtaha. Sizga bo'lsa go'zalim, 3-chi taom uchun bo'lsa? Baro. Opam qalay bo'pti. Dortni bizga beramiz. Menga yoqmadi. Nega? Pishloq erimagan. Kartoshkalari ham uncha yaxshi pishmagan uchlari. Bilmadim, yoqmadi o'shansi. Qattiqda kartoshkalari yaxshi pishmagan, ser qo'ygan. Noodatiy pitsa dedilar. Pitsani xamir bo'lgan shekilli. Xamir yo'q-ku bo'pti. Aytdilar-yu, xamirsiz tayyorladim pitsani. Pitsada kartoshka ham bo'lmaydi. Bilmadim. Bunaqa narsani birinchi marta yeyishim. Qizlar, ikkinchi taom borasidagi fikringlarni kameraga yozib qo'yganda aytasizlar. Chunki Nigoraxondan so'ramasimdan turib yo'q dedilar. Shuning uchun bo'ldi, masalani tushundim. Qolgan hamma fikringlarni kameraga yozib qo'yganda aytasizlar, xo'p? Azizlar, ko'rsatuvni ko'rishni davom ettiring. Biz esa hozir navbatni 3-chi taomga beramiz. Pitsamdan ozgina ko'nglim to'lmadi. Shu sababli qizlarga yoqadimi, yo'qmi, bilmadim. Pitsada kartoshkalar pishmagan, pishlog'i erimagan, tarelkani chekasiga terganlar. Pizza anaqa zaytunni, pizzaning ustida bo'ladi zaytun. Chekasida bo'lmaydi. Yo, o'zi yetarli xamirsiz dedi, lekin kartoshkasi ham pishmagan. Issiq yegulik to'g'risi yoqmadi. Kartoshkasi pishmagan, pishlog'i erimagan. Xullas, mazasi umuman yo'q. Mazasi chiqmagan pishlog'i ham boshqasini ham. Birinchi ko'rinishidan yoqdi, olib kirilganda chiroyli kirdida, lekin kartoshkasi darhol yeganda bilindi, kartoshka pishmagan. Pitsalari noodatiy, kartoshka frini cho'pga terib ustiga pishloq olib kirdilar, lekin menga uncha yoqmadi. Kartoshkalari yaxshi pishmagan edi, pishloqi yaxshi erimagandi. Menga yoqmadi. Bilmadim, endi shunaqa bo'lganda ham kartoshkalar yaxshi pishishi kerak edi. Qattiq bo'lib qolgan kartoshkalari yaxshi pishmagan. Agar qisir-qisir bo'lganda ham endi boshqacha bo'lardi, unaqa emas edi. Qattiq bo'lib, uchlari pishmay qolgan. Pishloqlari ham erimagan ustida. Issiq yeguliklari to'g'risini aytsam, menga yoqmadi. Kartoshkalar pishmagan, keyin mehmondorchiligi to'g'ri kelmaydi deb o'yladim. Keling. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat. Oling, go'zalim. Xamirlarni qildingiz. Yoydingiz. Yoydim. Eshak. Taomi nomi? Xamir xasib. Xamir xasib. Xo'p, qizlar siqqini olib kiribdilar. Olinglar, yoqimli ishtaha. Siz bo'lsa shirinlikka tayyorgarlik ko'ravering, go'zalim. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi. Kelin poshini yemayapsiz? Yo'q. Yeyapsizmi? Oling. Tavga junganlar. Sizga savol beray oldim. Kelinglar. Hasib xonim qanaqa qilinadi o'zi?
Sizlar uyingizda? Biz uyimizda ko'p qilinadi. Xamirlar yupqa bo'ladi. Ha. İçide qiymalari sal ko'proq bo'ladi. I boshqacha biz iki tarafını ham yopib tugamizda. Dumaloq qilib. I yeganda boshqacha bu xamiri qalinroq bo'lib qoldi. Xamir qalinroq? Ichlari ham bo'sh bo'lib qolgan. Ichi to'liq. Bo'sh go'shtlari ham kamroq. Tushundim. Oling yoqib ishtaha. Opagina, men xamir qasi umma qilmaganman, lekin yeganman. Xo'p. Piyoz sal kiritilyapti. Xo'p. Bular keladiki, xamir sal qalinroq. Çünkü ben yeganda yo'q edi-da. Yo'q qolgani yaxshi. Shu piyoz sal nimaroq bo'lganmi deyman-da, kiritilyapti. Bir xil piyozda bo'ladi-yu, o'zi nima qilsa ham ichida pishmaydigan piyozda bo'ladi. O'shanaqa piyozmi? Sal kiritilyapti. Xo'p bo'ladi. Oling yoqilmi ishtaha. Kelin poshsha, menga ham shu piyozi. Adashmasam ichida gapingiz bo'ldim, sabzisi ham bor. Bor. Lekin sabzi emas. Piyoz. Ha. Xo'p. Piyoz shu xamiri qalinroq. Chiqib turasmi uyda? Tushundim. Olay yaqin ishtaha. Rasa ko'l osti ichida nima chiqdi ichida? Yana musur chiqdi, piyoz. Yana musur chiqdimi? Qayta ko'rayman, chiqqan musurni. Sabzi. Mana. Yo'q. Qani, tarafingizni uzating menga. Qo'yib. Bu ko'ngilni kengroq qilish kerakmi-kan, nima deysiz? Yo'q, ko'nglim kenginagina. Mazza qilib, uzoq yo'l bo'lsa ham uxlab kelaman o'zi. Yostiqlarim bilan. Nima unda hamma musor sizdan chiqyapti? Shunga hayronman, shunga aytdim-da, ichim kirmas edi bilmasam dedim. İçimdagi dishiga chiqsa-da deydi-ku. Xo'p. Xo'p, ta'mi tuzi? Tuzi joyida, lekin ochganimda qalin aytib o'tdilar, qalin, faqatgina gurunch chiqdi. Go'sh haqiga ketibdi. Bilmadim-da, lekin otti bilan qasibli manti dedi, lekin ichida yo'q-da. Gurunch, faqat gurunch edi-da. Balkim guruchdan bo'lar. Yo, guruch sakin kamroq bo'lib, go'sht ko'proq bo'lsa-chi. To'g'ri, yana pizza. Bu ga pizza ham to'g'ri. O'zi chunki gurunchli manti emas-da. Agar gurunchli manti bo'lganda edi, gurunch faqat chiqsa, go'sht ham chiqish kerak edi, deyardim. To'g'ri. O'zingiz qilib ko'rganmisiz uyda? Yo'q. Lekin manti qilaman, juda ham biz ingichka ingichka yoyamiz. Xo'p. Chuchvaralarda ham shunday, chunki qaynatganini qo'yganimizda ham yorilib ketadi-da, ingichkaligidan. Ustami? Qachon chuchvara qilib berasiz? Endi baklavadan chuchvaraga o'tamizmi? Men chuchvaray shonsorroq. Mayli, muzlatib olib kelaymi? Bilmasam qanaqa olib kelasiz. Yo'l uzog'i yopishib ketadi. Azizlar, xo'p, olinglar qizlar yoqimli ishtaha, biz esa navbatni shirinlikka beramiz. Asosiy taomdan ko'nglim to'ldi. Bu taomim hammaga yoqadi degan umiddaman. Asosiy taomga kelsak, xamiri qalinroq yoyilgan, ichida faqatgina gurunch ko'proq bo'lib qolgan, go'sht esa kamroq solganlar. Asosiy taom ham xamiri sal qalinroq bo'lib qolgan, ichida piyozi sal kiritilib turibdi. Qiymasi sal kamroq. Men umuman xamir xasp tayyorlamaganman, lekin yeganman. Boshqacharoq bo'lgan yeganman. Xamir xasplari ichi bo'sh bo'lib qolgan, xamiri juda ham qalin bo'lgan. Masalligi ichidagi masalligi kam, go'shti kam. Menimcha go'shti ko'proq bo'lishi kerak. Mazasi yaxshi edi, faqat shu xamiri qalin i masalligi kamlik qildi ichidagi. Biz ko'p tayyorlaymiz, uni xamirlari yupqa yoyiladi. Ichida masalliqlari ko'proq bo'ladi. Boshqacha qilamiz-da biz. Asosiy taomlari xamir xasib. İçləri, masalliqləri quruq olub qalan, xamırları qalınroq yoyulğan. Gəlin gözəlim. Yaxşı təbəssülər. Rəhmat. Qoyub anız. Olaylı qızlar. Gəlin başı, bir də sual verəm sizə. Bugünkü taomları tayyorlab turasmı? Tayyorlagan 4 xil taomingizmi? Yoki birinci marta? Yo, tayyorlaganman, bu ko'p emas. Xo'p, bugünkü menyunu kim bilan baravar o'ylab tuzdinglar. Ojonmi? Ojonizlar. Chiroyli. Qizlar, Shirlining nomini so'ramoqchi edim, to'g'ri uzr, ming bora. Shirlining nomi? Ertak. Ertak. Nega endi ertak? Bugun kayfiyatingizga qarab taomlarga nom qo'ydingizmi? Yo'q. Nimaga aynan ertak? Bizni uxlatishga. Ertak bo'lamu, uxlatishganini aytaman, shuncha. Xo'p, go'zalim, sizni qiynamayman. Qizlar, yoqimli ishtaha olinglar. O'zingizga olib kelmadingiz. Bir qiynamoqchi edim savol javoblar qilib. Bo'ldi, mayli. Oshxonada yumushlaringizga boravering. Qizlar, sizlar bo'lsa, yeb ta'miga baho beramiz. Boravering, go'zalim. Ishtaha. Ertak. Opalarim.
olinglar, yoqimli ishtaha. Desert juda ham yaxshi chiqdi. Uni ham tatib ko'rdim. Desertda kamchilik yo'q. Hammaga birdek yoqadi degan umiddaman. Desertga kelsak, desert juda ham quruq bo'lgan. Ichidagi masalliqlari kamroq bo'lgan. Shirinligimiz ichida jem bor, lekin jemini kamroq qo'yganlar. Balkim ko'proq qo'yganda shuni hisobiga balkim biroz namroq bo'lardi. Biskvitni quruq bo'lib qolgan shu sababli. Krem yaxshi. Boshqa kamchilik yo'q. Desertini ham ichida krem qilinmagan. Jem surilgan, biskvit quruq, balkim ichiga jem o'rniga krem qilganlarida mazaliroq bo'lardi, quruq bo'lmasdi. Ko'rinishi shunaqa bo'ladi, lekin krem xohlagan nachinka bilan qilish mumkin. Yong'oqli snickers rulet, mevali rulet, har xilidan bor. Har xilidan qilib ko'rganman men. Shirinliklari o'rtasidagi jemi kamlik qilgan, ustidagi kremlari ham oqib yotuvdi. Menga yoqmadi. Biskvitlari quruq bo'lib qolgan, balki propitka qilib olishlari kerak edi. Propitka qilgan bo'lsa ham kam qilib qo'ygan. Desertga keladigan bo'lsak, desertimiz ham quruqroq, kremlari qanaqadir mayin emas bo'ladi. Ertaga biz kim xonadonda mehmondamiz? Opagira, nima ovqatlar qilasiz? Zo'r ovqatlar dedi. Sir bu. Ha, xudo xolisa orningizga to'p ketadi. Bugun och ketishimiz aniq edi chunki. Nega unaqa deysiz? Vaqtmaqam. Chunki kelinimiz ozg'in ekanda. Bizni ozsin deb ekonom qildilar. Siz o'ylaganlar. Siz ham kelganingiz ko'rsatuvga qatnashayotganingizdan beri faqat bizga aytyapsiz. Undoq qilish kerak, yoluvish kerak emas, dieta qilish kerak, bir narsa deyapsiz. Ana kelam. Tejamkor. Tam bo'lmash kerak demadim-da, lekin. Mazzali, yog'li. Xo'p qizlar. Qolgan fikringlarni kamera menga o'xshagan aytasizlar. Men bugun Alishaxonga 6 ball beraman. Sababi birinchi salatda mayonez ko'p, mahsulot kam bo'lib qolgan. Shuning uchun bir bor ayirdim. Issiq taomga kelsak, pizza deganlar, pizzalarinda kartoshkalari pishmagan, pishloqlari erimagan, qanday turkidan o'tkazgan bo'lsa shunday qilib ketgan. Shuning uchun undan bir ball ayirdim. Asosiy taomga kelsak, asosiy taomda xamiri qalin bo'lgan, faqat guruch chiqqan uchun ham undan bir ball ayirdim. Shirinlikka kelsak, shirinlikda xamiri quruq bo'lib qolgan. Ichidagi jemini ham oz qo'yganlar. Shuning uchun 1 ball tushirdim. Shuning uchun ham 6 ball berdim. Bugungi mehmondorchilik uchun Alishaga rahmat aytaman. Qo'llari dard ko'rmasin. Yana ham ko'proq ustlarda ishlashini so'rab qolaman. 10 balli sistemadan xafa bo'lmasinlar, 3 ball ayirib 7 ball qo'yaman. Issiq yegulikdagi, asosiy taomdagi va shirinlikdagi kamchiliklari uchun 1 balldan olib tashab 7 ball qo'ydim. Mehmondorchilik uchun chiroyli kutib oldilar. Mehmondorchilik uchun alohida rahmat aytib qolaman. 10 ballik baholash sistemasida 7 ball qo'yaman. Sababi asosiy taomlarni xamiri qalin, ichi bo'shroq bo'lib qolgani uchun, keyin issiq yeguliklari, kartoshkasi pishmagan, pishloqi erimagani uchun, ich shirinliklarini quruq bo'lib qolgani uchun umumiy 3 ball ayirib 7 ball qo'ydim. Mehmondorchilik uchun Alishaga kattakon rahmat. 10 ballik baholash sistemasida ularga 7 ball qo'yaman. Issiq yeguliklarida kartoshkalari pishmagan, sirlari erimagan. Xamir xasplari ichidagi masalliqlari quruq bo'lib qolgan, xamirlari qalin. 3-chi sabab esa desertning biskvit quruq bo'lib qolgan, kremlari mayin emas. Shuning uchun 3 ball ayirib 7 ball qo'ydim. O'zimga agar 10 ball baholash sistemasidan 8 ball qo'ygan bo'lardim. Vaqtni tejash maqsadida ozgina shoshib qo'ydim, shu sababli o'zimga 8 ball beraman. Ertaga bizlar munosib xonadoningizda mehmonda bo'lamiz. Azizlar, bugungi kun ham ajoyib va kayfiyatda o'tdi. Sizlarga ham ana shunday kayfiyat yana tilab qolgan holda bugunchalik xayrlashamiz. Sog'lig'ingizni asrang, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni ertaga ko'rishguncha, hozircha esa xayr, salomat bo'linglar. Bugungi kunim juda ajoyib o'tdi. Unutilmas xotiralarga boy bo'ldi. Va kadr ortida meni qo'llab-quvvatlagan yaqinlarimga, oyjonimga va turmush o'rtog'imga kattakon rahmat aytaman.
Mani doim qo'llab-quvvatlab turganligi uchun, shuningdek ota-onamga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman.